Ov qiladigan hayvonlar haqida top 5 fakt. Gepard dunyodagi eng tez hayvon, 100 km/soatga chiqadi, lekin uzoq yugura olmaydi. Burgutlar juda o'tkir ko'radi. Balanddan turib o'lgasini aniq nishonga oladi. Timsoh ovini suvga tortib, aylantirib o'ldiradi. Bo'rilar jamoa bo'lib ov qiladi va o'z strategiyasiga ega. Videoni tomosha qiling va menga obuna bo'lishni unutmang.